Afsus bugungi kunga kelib Instagramda 90% profil egalari mana shu xatolarni evaziga, ya'ni shu xatolar sababli Instagramdan pul topolmayapti, Instagramini rivojlantira olmayapti, blog yuritishni bilmayapti va shaxsiy brendini rivojlantira olmayapti. Xo'sh, bu qanday xatolar bo'lishi mumkin? Agar bilmoqchi bo'lsangiz, videoni diqqat bilan oxirigacha tomosha qiling, videoga like bosing va kanalimga obuna bo'lib qo'ying. Assalomu alaykum, ismim Xushnod To'rayev, YouTube va Insta blogerman. YouTube'da 48 mingta, Instagram'da esa 10 mingdan ortiq obunachiga ega shaxsiy brend qurish bo'yicha ekspertga aylanayotgan blogerman. Demak, shaxsiy brend nimaligini men oldingi videolarda tushuntirgandim. Agar ko'rmagan bo'lsangiz, mana bu videoni o'tib ko'rsangiz, men shaxsiy brendni juda ham ko'p qilib jaydar tilda tushuntirib berganman. Bugun esa o'sha shaxsiy brendni qurishdagi eng ko'p xatolar haqida gaplashamiz. Aynan mana shu xatolar tufayli aytgandek 90% odam o'zining shaxsiy brendini quraolmayapti yoki blog yurg'izsa ham Instagramdan pul topolmayapti. Aman esa 1.5 yil davomida blog yurg'izib bugungi kunga kelib Instagramdan daromad topishni boshladim. Birinchi xato, shaxsiy brend rivojlantirishdagi birinchi xato bu o'sha profilda aniq pozitsiyani, yo'nalishni yo'qligi. Tushuntiraman. Profil egasi o'zining profiliga har xil yo'nalishdagi videolarni qo'yib tashlaydi. Bir qarasang, Vine qo'yadi, bir qarasang, prikol qo'yadi, bir qarasang, futboldagi chiroyli videolarni qo'y, aligi gollarni qo'yishadi, uzr, keyin marosalarni qo'yadi, bir qarasang, keyin motivatsion, sportivniy videolarni qo'yadi, o'zini qattiqroq aylanib yurganini qo'yadi. Ya'ni pozitsiya aniq emas, yo'nalish aniq emas. Deylik, bitta inson profilini ko'rib qoldi va kirdi o'sha profilga. Profil nima haqidaligini bila olmaydi. Chunki aralashib yopdi temalar. Vine ham bor, motivatsiya ham bor, sport ham bor, ma'ruza ham bor, tabiat ham bor. To'g'ri, pozitsiya aniq emas. Bu profilning egasi nima haqida gapirmoqchi? Profil nima haqida? Men bu profildan nima ma'lumot olaman? Mana shu savolga javob topa olmagandan keyin ko'p obunachilar bu profilga obuna bo'lmaydi va kuzatmaydi. Shuning uchun agar siz maqsadli auditoriya to'plamoqchi bo'lsangiz, shaxsiy brendingizni rivojlantirmoqchi bo'lsangiz, albatta aniq bir pozitsiya, yo'nalish tanlang. Ikkinchi xato bu profilni umuman qadoqlanmaganligi. Qadoqlash nimaligini men oldingi videolarimda tushuntirganman. Bu bosh profilni to'g'ri yozilganligi, nickname, avatarka, aktualni, o'sha reelsdagi rasmlar, umumiy qilib aytganda vizual deydi. Mana shu narsalar umuman qadoqlanmagan. Profilda hech narsa yozilmagan, yozilsa ham noto'g'ri yozilgan. Yoshi, qatta ishlashi, qatta turishi yozib qo'yilgan, masalan 100k inshaalloh deb qo'yadi. Profil nima haqidaligini buni ham bilib bo'lmaydi. Qadoqlash, masalaga oldingi videoda aytganman, 90% sizga obunachi olib kelib beradigan shuli instrument hisoblanadi. Agar siz Instagramingizda shaxsiy brendingizni rivojlantirmoqchi bo'lsangiz, albatta pozitsiyadan keyin profilingizni qadoqlang. Siz kimsiz? Profilingiz nima haqida? Insonlar bu profildan nimani o'rganadi? Aniq shularni yozib qo'ygan qisqa opisani bo'lishi shart. Uchinchi xato bu ochiqchasiga ko'chirmachilik. Ya'ni boshqa videolarni, topga chiqqan videolarni, trendga chiqqan videolarni, mashhur vaynerlarni, aktyorlarni yoki bo'lmasam blogerlarni videosini shundoq skachat qilib o'zining profiliga qo'yib qo'yish. Da, ko'chirish mumkin, ya'ni o'g'irlash mumkin qo'pol qilib aytganda, chunki hech kim ideal kontent chiqara olmaydi. Siz o'rganingiz bilan o'zingizga adaptirot qilib, o'zingiz o'sha rollarni o'ynab, o'zingizga moslab, o'zingiz o'sha videoni takroran ishlasangiz bo'ladi. Lekin birga bir ko'chirishi nima keragi bor? Birga bir degani shunda o'sha videoni o'zini shunday skachat qilishadi-ku, shuni o'zining profiliga qo'yadi. Ha, bu trendmi? Demak, mana ham trendga chiqadi. Trendga chiqqani bilan sizga nima foydasi bor? U birovni videosi, sizga undan obunachi kelmaydi, u biladi shu bu nima deydi, ko'chirganingizni. O'shaning uchun keyingi xato bu boshqa insonlarni videosini nagli obrazim skachat qilib o'ziga qo'yib qo'yish, ya'ni ko'chirmachilik. 5-chi xato bu profilda shaxsiyatni yo'qligi, ya'ni face, ism, nom yo'qligi. Misol uchun deylik, bitta profil bor, bu yerdagi har xil videolarni qo'yib tashlagan, pozitsiya noma'lum, qadoqlanmagan, uni ustiga ustik profilning egasi kimligi noma'lum. Qiz bolami u, o'g'il bolami u, nimaga qiziqadi, ismi nima, qayerda turadi, nimalarga qiziqadi, nimalarni o'ylaydi, maqsadi nima, profil yuritishdan maqsad nima? O'tmishida nima bo'lgan, hozir qanaqa ahvolda, kelajakda nima maqsadi bor, insonlarga nima bermoqchi o'zi? Umuman profilda shaxsiyat yo'q. Tushunasizmi? Ya'ni kirgan odam bu profil egasi kimligini bilmaydi. Shaxsiyat bo'lish uchun esa har doim regularni stories yurg'izish kerak. Kimligini ko'rsatib borish kerak. Ichki dunyosi, tashqi dunyosi, maqsadlari, orzulari, qayerga boradi, nima yeydi, qatlarga trenirovka qiladi, qanaqa bilim oladi, kimlar bilan gaplashadi, hammasini ko'rsatib borish kerak. O'shandagina bu profilda shaxsiyat paydo bo'ladi. Va nihoyat oxirgisi bu doimiylikning yo'qligi. Ya'ni bitta video qo'yadi, shu bilan bir haftaga yo'q ketadi. Bitta stories qo'yadi, yana bir oyga yo'q ketadi. Men bu yuqoridagi aytgan xatolarimni takrorlamasdan oxirgisini qilsanglar ham, bu ham katta xato, ya'ni doimiylik yo'qligi. Siz hozir Instagramda rivojlanishingiz uchun doimiy bo'lishingiz kerak, ya'ni har doim kontent yuklashingiz kerak.
reels, stories, post qo'yib borishingiz kerak bo'ladi. Yuqorida sanab o'tgan bilimlardan tashqari yana ko'plab bilimlarga ega bo'lmoqchi bo'lsangiz, mana o'zimni Insta baza mini kursimni sizga taklif qilaman. Sotuv sentyabr oyidan ochiladi. Mana bu Instagramga yoki Telegramga murojaat qilsanglar, men sizlarga batafsil ma'lumot beraman. Yuqorida sanab o'tgan barcha xatoliklarni o'sha kursimda batafsil tushuntirib berganman va bunga yechimam berganman. Qanday qilib noldan blog yuritish, qanday qilib shaxsiy brend rivojlantirish va qanday qilib pul topishlargacha o'rgatganman. Chunki men o'zim shu narsani bosib o'tdim. O'zimni tajribamni mana shu Insta baza mini kursiga yig'ganman. Agar videomdan foydalangan bo'lsangiz, videoga like bosib qo'ying va albatta kanalimga obuna bo'lib qo'ying, chunki bu men uchun juda katta motivatsiya beradi. Keyingi foydali videolarda uchrashguncha, barchangizga Allohga omonatsizlar.